o'rtaroq. Nimasini ko'ramiz? Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yuz ko'zlarda tabassum. Xush kelibsiz, marhabo. Yaxshilarga jon fido. Keling, bir zum tin olsak, moziga quloq solsak, hayratlar solib dilga, haqiqat kirar tilga. Ko'hna tarix qa'ridan, ming yillar naridan qadim ovozlar kelur, Turon sadosi kelur. Afsonaviy xushxumor, unga quchoq ochar samo. Baxt iqbol tilab Qur'on, shu yurtni etgan makon. Yurt nomi O'zbekiston, nomi tillarda doston. Dunyoga chin tamaddun bergan bu go'zal ochun. Davlatlar tuzib qator, azaldan topgan qaror. Qancha din, qancha taqvo, guvohidir bu ma'vo. Bugun bunda olishon, ulug'likdan bir nishon. Asr samolardan iborat, tiklanmish zo'r imorat. Unda islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur. Olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrohmanirrohim. Iqra bismi robbikallazi xalaq. To'nga Afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'qning poytaxti, elida mardlik shaxti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqat bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'in tutgan, ne karvonlar o'tgan. Kinu shosh javonyon, Qo'riyo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaram. Sohibqirondan nishon, shohi zunda topdi shon. Madrasa, karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi xonim malika, yurtga oqila beka, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi elimni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek sulton, bobosi Temur Xoqon, ishlarin davom etdi, dovruhi ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yeru samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo aylab soz, Navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'ami, din g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yak qalam. O'qilar to borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qilqalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir.
Samarqand dilbar shahar, ilhom olur bani bashar. Xorazmdir koni nur, nur manbai tafakkur. Qadim zamondan nur kabi sharq tomondan oqadi amu daryo, chekinar qumu sahro. Yerga bag'ishlaydi jon, mehnat ham topur imkon. Qal'alar bunda shoyon, tarixdan so'ylar ayon. 3 asr oldin bunda, yulduz sanalgan tunda, munajjimlar tikib ko'z, bashoratli aytgan so'z. Xorazmiy olim hassos, hisobga berdi asos. Yozgani ul aljabr, ilm fan uchun faxr. Fanda yasab inqilob, kashfiyot qildi noyob. Nol sonin qildi paydo, o'nlik tizim bo'ldi jo. Al-Xorazmiydan meros, algoritm iqtibos. Hisobi yo'q bu dunyo, hisobli bo'ldi go'yo. Maskani eski gurganch, ilmdan sochdi dur ganj. Porlasin bilim deya, tuzdi aql maskanin, Ma'mun akademiyasi. Donishmand al-Biruni to'kib ko'zin nurini, bitti ko'rsatib shitob, hisobsiz dono kitob. Ummon ortin yoritdi, globusni bor etdi. Fanga umrin bag'ishlab, qo'ydi nomin naqshlab. Har zamon, har makon, izlar noyib qahramon. Turon yo'lbarsi bo'lib, orzu nomusga to'lib. Yurt erkidek chekib dard, Jaloliddin chiqdi mard. Shoni olamni oldi, nomi tarixda qoldi. Sufi Mahmud Pahlavon, ulzot shoir va polvon, sohibi qudrat edi, hayoti ibrat edi. Ogahiy chekib zahmat, asarlar bitta qat-qat. Ul oshiqlar tumori, oshiq dillar xumori. Muhammad Rahim Teruz xon edi, sohibi so'z. Boshqardi u davlatni, qo'llab ilmu san'atni. Balki aniq yoxira, yodda qolar xotira. Tarixni muhrlagan, devoni Xudoy bergan. Ko'kda yulduz jimirlar, sukunat ham shivirlar. Dashtning sayroq dili bu, Qoraqalpoq eli bu. Qalbni to'ldirib gashtga, to'lqinlar urib dashtga, esgan yillarda tengsiz, barhayot orol dengiz. Tosh ham so'ylaydi bunda, qum ham kuylaydi bunda. Shoirlar bitar doston, tinglaydi yeru osmon. Aydınlar, aydınlar, go'zal aydınlar, sevar yorga
bizdan salom aytinglar. Olamning bor nolasi, ko'rki odam bolasi deb aytdi Ajinyoz, insonni aylab e'zoz. Asrlar kim so'zi bor, el qalbida o'zi bor. ilhom bilan siylab haq, qo'lga soz oldi berdak, egnidan qoqib gardin, kuyladi elning dardin. Kelurmi dedi bir kun, yaxshi kunlar xalq uchun. El g'amini chekdi u, umid gulin ekdi u. Shin shoir so'zi o'lmas, yaratgan bog'i so'lmas. Yashillikka burkangan, yaxshilikka o'rgangan, go'zallikka azal esh, shahri sabzdir, shahri kesh. Oyday to'lin bu yurtda, ko'hna so'lin bu yurtda, yuksalgan ochiq chiroy, afsonaviy oq saroy. Obidaki sochgan nur, me'mori Amir Temur, faxrlanib so'ng chunon, so'z dedi sohqiron. Qudratimizga nogoh, shubha qilsa qayg'umroq, biz qurdirgan imorat, unga bo'lg'aydir ibrat. Ispan elchi Clavijo kelib qildi tamosha, saltanatni kezdi u, kuch qudratni sezdi u. Hayratlarda qolib lol, so'zlariga qo'shib bol, ta'rif topolmay sira, bitti go'zal xotira. Buxoro jonga oro, jumla jahonga oro. Qadim hamda navqiron, ziyo sochgan nur makon, odamga bo'lgan manzur, olamga bo'lgan mashhur. Savdo, hunarda a'lo, ilmu iymonda peshvo. Baraxsha ham ko'p qadim, tarixga ega azim, hashamatdan xotirot, devorlarda qolgan yod. Poykentda turfa karvon, uchrashardi farovon, nom olgan so'q diyori, tamaddunlar gulzori. Buxoro nur beshigi, Turon zamin eshigi, shon shuhrati yarashgan, Rumu Makka talashgan. Quyosh tilloh keltirar, qadim imlo miltirar, gumbazida nur chiroy, minorida yulduz oy. Qur'on nuri yaraldi, olam uzra taraldi. Asr o'tib Buxoro dunyoga berdi daho. Hadis ilmida sulton, zahmat chekib ul chunon, zo'r kitob qildi bunyod, Buxoriy edi ul zot. Asr o'tib oradan oy chiqdi Buxorodan, tug'ildi Ibn Sino qomusiy olim dono, dardki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob, tib qonunlari hamon, o'tsa hamki ne zamon, ko'mak berib beminnat, el yurtga qilar xizmat. Bu zaminki tabarruk, ko'p daho bergan buyuk. Bahovuddin Naqshband qutlug' yerga dilband, haqni tanib bildi sir, tariqatga bo'ldi pir. Qo'l ishda haqda ko'ngil bo'lsin deb berdi tahsil, amal qilsa gar inson, yuksalur unda iymon. Ziyo taratgan shahar, asl sharif mo'tabar, Buxoro dovrug'i chin, qubbatul islomi din.
bor bag'ri kenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil, sokin. Rivoj topib muloqot, shundan fayzu barokat. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino, ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga, yo'g'rilgan ma'rifatga. Termiziy Abu Iso, muhaddis buyuk simo, kezdi Xuroson Iroq, Hijozu Shom ko'p yiroq. Ilmda bo'lib oftob, tuzdi sahih bir kitob. Ul Sunani Termiziy, qalblarda hanuz izi. Termiziy Burhoniddin, sirlar bilimdoni chin, Sufiy zot haqqa hamroz, Rumiyga bo'lgan ustoz. Shamoldan ham uchqur, dovon otlari mashhur. Qilichlarki yasalgan, dunyo moldir azaldan. Olov qaridagi loy, jon topib ochgan chiroy.